Gruziya nasroniy davlat deyishadi, lekin Tbilisida musulmonlar uchun masjid bormi? Ha, bor. Keling unda tanishamiz. Tbilisi markaziga yaqin joyda joylashgan tarixiy masjid, Juma masjidi Tbilisi. Bu masjid 19-asrda qurilgan va hozirgacha faoliyat yuritadi. Eng qiziq tomoni, bu yerda sunniy va shia musulmonlar bir masjidda birga namoz o'qishadi. Dunyo bo'yicha bu juda kamdan kam uchraydigan holat. Masjid shaharning eski qismida joylashgan. Atrofida tor ko'chalar, tarixiy binolar va sayyohlar doimiy qatnovda. Ichki qismi sodda, lekin sokin va huzurbaxsh. Juma kunlari bu yerga nafaqat Gruziya musulmonlari, balki Turk, Ozarbayjon va boshqa davlatlardan kelgan musulmonlar ham yig'iladi. Gruziyada musulmonlar asosan Adjara shahrida yashaydi, ayniqsa Batumi atrofida. Dinidan qat'iy nazar Gruziyada har kim o'z e'tiqodini erkin tutishi mumkin. Tbilisidagi Juma masjidi esa bu birlik va tinchlik ramzi hisoblanadi. Gruziyadagi boshqa masjidlar haqida keyingi videolarda gaplashamiz. Sizga agar qiziq bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring.